Nega o'ynamayapsan? Xohlamayman. Olishmayaptimi? Pul bersang olishadi. Pul yo'qmi senda? Pulim yo'q. Otang nima ish qiladi? Onam ham yo'q, otam ham yo'q. Menda hech kim yo'q. Endi bor. Bu yerga qancha xohlaysan? Hammasi, hamma joyga. Bu yer sotilmaydi. Sotsang qanchaga sotasan? Bemalol aytaver. O'tgan oy 35 taklif qilishgandi. Shunchaki meni sotgim kelmadi, sotmadim. 100. Bugun o'z vaqtida pulingni olasan. Siz olasizmi? Shu qarab turgan bolani ko'ryapsanmi? Shuniki bo'ladi. Siz o'sha yetim bolani qayerdan bilasiz? Yetim yetimni taniydi. Bu hayat böyle mi olur? Düşen hep yerde mi kalır? Gün olur belin doğrulur. Kim olacak belli mi?